İçki işler vazirligi tizimidagi davolash profilaktika muassasalari tibbiyot xodimlarining kasbiy bilim va malakalarini oshirish maqsadida yilning eng yaxshi hamshirasi ko'rik tanlovi o'tkazildi. Mana bir necha yildirki İçki işler vazirligi tizimidagi davolash profilaktika muassasalari tibbiyot xodimlarining kasbiy bilim va malakalarini oshirish, ularni qo'llab-quvvatlash hamda faoliyatida yutuqlarga erishayotgan tibbiyot xodimlarini moddiy va ma'naviy rag'batlantirish, o'z kasbining mohir egalari o'rtasida sog'lom raqobat muhitini shakllantirish maqsadida yilning eng yaxshi hamshirasi ko'rik tanlovi o'tkazilib kelinmoqda. Aytish kerakki, ushbu ko'rik tanlovining hududiy bosqichi ko'plab iqtidorli, o'z ustida ishlab mahoratini oshirib borayotgan munosib nomzodlarni saralash imkonini beradi. Ishtirokchilar ko'rik tanlovining nizomida belgilangan 4 ta shart bo'yicha o'zaro bellashdilar. Hakamlar hay'ati a'zolari ishtirokchilarning she'riy tarzda tanishtirish shartini baholab, so'ngra ularning sohaviy va ma'naviy bilim darajasini aniqlashga qaratilgan savollarga javob olishdi. Tibbiy nazariy va amaliy bilimni tekshirish sharti hamda erkin mavzuda o'z salohiyatlarini namoyon etgan qatnashchilar orasida eng zukkolari saralab olindi. Hay'at a'zolarining yakuniy baholari yig'indisiga ko'ra umumiy 139 ball jamlagan hamshira Dilshoda Abdunazarova faxrli 1-chi o'rinni, ballar yig'indisi 132 ballni tashkil etgan Maftuna Esanovaga 2-chi o'rin nasib etgan bo'lsa, Dilfuza Boyqulova 3-chi o'ringa munosib deb topildi. Ko'rik tanlovida 1-chi o'rinni olishga sazovor bo'ldim. Bundan benihoyat xursandman. Shu bilan birga respublika bosqichiga yo'llanmani qo'lga kiritishga muyassar bo'ldim. Respublika bosqichida ham faxrli 1-chi o'rinni olishga harakat qilaman. Hozirgi kunda respublikamiz bo'yicha Ichki ishlar vazirligi tizimidagi barcha davolash profilaktika muassasalarida yilning eng yaxshi hamshirasi tanlovi bo'lib o'tmoqda. Bizda Surxondaryomizda ham xuddi shunday ko'rik tanlovi bo'lib o'tdi. Bundan ko'zlangan maqsad hamshiralar orasidagi eng zukka hamshiralarni va bilimi chanqoq bu hamshiralarni tanlab olish bo'yicha respublika ko'riklarida ishtirok etishiga zamin yaratib berildi. G'oliblar 1-chi, 2-chi, 3-chi darajali faxriy yorliq va qimmatbaho sovg'alar bilan taqdirlandi. Ko'rik tanlov natijalariga muvofiq viloyat bosqichida 1-chi o'rinni egallagan hamshira Dilshoda Abdunazarova respublika bosqichiga yo'llanma oldi.